Salom. Bugun men Roblox'da nima o'yinda o'ynayman bilmayman degandim, lekin qayerdandir mana oldimga keyboard kelib qoldi. Keyboard o'ynaymiz. Keldi bir plus keyboard. Ko'plar menga aytishgan. Men kecha Admin Abuse'da o'ynab mana Admin Abuse'da o'ynab ikkinchi dunyoga o'tib oldim. Bu birinchi dunyo. Xohlasam teleport qilaman, xohlamasam qilmayman. Mana meni jo'ram kirdi. Ketdik, yuringlar. 172 bo'ldim. Mana bu bossdan qanday o'taman? Ketdim. Nima bo'lsa hamda. Ay! Ha, mayli, ikkinchi dunyoga o'tib olsammikan? Birinchi narsalar ochib keyin o'taman. 3,5 million sotib oldim. Zarilmidi Kamola? Mana admin abuse'niki, mana admin abuse. Admin. Adminniki ekan, biz admin abuse'nikini o'ynadim. Hozir ikkinchi dunyoga o'tmoqchiman. Qotib qoldi. Va men ikkinchi dunyodaman. И mana mana. Bo'ldi. Ikkinchi dunyoda hammadan sekin deb o'zimda ayta. O'ldimmi? Kelinglar. Ikkinchi dunyo. Meni jo'ram bor. STX bir bala bir bala. Da. Salomlashib qo'ysinlar. Hammaga salom do'stlar. Bugungi videoda biz nima qilamiz? Keyboard o'ynaymiz. Kirdingizmi qansiz? Mana, mana. Sakrayapti. Sakraymiz. Xo'p. Biz live qilsak kirib olinglar. Chunki live qilganimizda yana live qilish kunimiz tiniqmas, aniqmas, tiniqmas, aniqmas. Shunaqa. Shunaqa desa ham bo'ladi. Aniqmas, o'shaning uchun live qilganimizda har kommentga kirsak 10 15 talab. 15 talabmi yo 20 talab olaylik. Bo'lsa bo'lsin. 20 talab odamni druzyasini olamiz. Ne olaman? Ne olaman o'zi? Olamiz. Keyin bizni ham videomizda chiqishinglar mumkin. Nima deyapti bu odam? I live bilmadim. Nima deyapti? I'm live. Men live qilyapman deyapti. Live qilyapti ekan mana. Biz lekin obunachisi emasmiz uni. Ne obunachisi emasmi? Короче, biz live qilganimizda olamiz 20 ta odamnikini. Har Hi. o'yinga kirsak. Men gapira olamanmi, gapira olmayman. Uy, mana mana shundoq qilib o'ynash kerak edi odam degan. Hech nimani ko'rmaysizlar mazza. Yo'q, qo'ysanglar mazza qilib o'ynaysizlar, to'g'risini aytsam. Kay. Voy, nima o'lib qolarman. Kelinglar. 160 ta o'tirganda. Sizlar bilan. Voy! Nima qilganimni bilmadim hozir, to'g'risini aytsam. Freshboyni kuzatasizlarmi? Voy, birinchisini o'taveramiz. Freshboy. Biz live'da o'ynab shunday qilganmiz. Biz o'tgan safar Admin Abuse'da o'ynadik kecha 11da boshlanadi. Har shanba 11da bo'lar ekan. Sam kirib olinglar sizlar ham. Biz har shanba endi kiramiz va o'shanda rebis qilish kerak. Revis qilaymi? Rebis qilmayman men lekin. Ana, lekin bunda yig'olmasligimiz mumkin. Yig'olmayman. Rebisni unda qilsa Admin Abuse yugurgichlari bilan bo'ladi endi. O'shanga hozir nima o'yinda o'ynaymiz? Men birinchi dunyoga o'tib kelaydi. Birinchi Men ketdim уже birinchi dunyoga. Kamol bu. Только men STX Meni ham kut. Poyga o'ynaylik yana. Poyga o'ynamayman, men o'lib qolaman. Yo'q, dahshat shunaqangi tez. Qimirlamay qolyapman-ku. 500liklar qanday o'tadi, do'stlar? 500liklarmi? Ular o'tadi, ular degan. Voy! Давай oxirgi teleport qilamiz. Ya ketdik. Sizlar bilan qildim man. Qildim. Meni. Yo'qsan-ku. Mana man. Yo'qsan, men ko'ryapsan. Ko'ryapman lekin. Men moyinimni ko'ryapsan. O'tib olaman mana shu yerdan. Men o'zim. U menga tegsang hech nima qilmaydi ekan. Haqqi. 500 ming soldim. Da, oxirgi teleport, oxiridan keyingi teleport yo'q ekanda. Qaranglar do'stlar, sizlar bilan zo'r video olaman. Sen ham qila olasan. Tun. Ikkinchi dunyoga o'tmay tur. To'g'risini aytsam, teleport qilib o'tmoqchi edim. Oxirgi teleport qilaman, 14. Endi o'taman. Ketdim. Orqamdan Dinga kirding. Yo'q, o'lmading. O'ldi. O'lding, o'lding. Bu oxirgi o'tib hech nima qilmaydi ekan. Kel, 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 Kamola, kel. Ha, ketibman. Qaranglar, sizlar bilan boshqacha o'yin o'ynaymizmi? Kim Fraser Blocks'ni kuzatadi? Men Fraser Blocks'ni kuzatmayman. Men kuzatmayman. Men kuzatmayman. Men kuzatmayman, o'zimga ham qiziq. Aa, mana uni 100 qilib qo'yishim kerak. 172, 100. Qaranglar. Mana qilib qo'ygan-ku, o'shani to'g'rilaymiz. Bir. Voy, qilib qoldi. Bir yuzi oltmish 72 bo'lsin. Uk. O'sha tezligim bo'ladi bo'ldi. Hammasi uchun Men chiqyapman. rahmat. Hayot. Kamola, qiziqarli o'ynaylik. Yo'ldan kuchaylik. Давай ketdik. Men kirgan kirib. Friz bu Vlogs o'ynagan o'yinda o'ynamaymizmi? Yurvashda, mana uni topdim. Qani ko'raylikchi o'yinini. To'xtanglar, birinchi Element area ekan. Element Area. Area. Area qanaqa? Ko'r, вообще g'alat-ku. Voy, sinov, voy, bu yer dahshat zo'r ekan. Qani, jo'ramga boshlab ketamiz. Aytgancha, biz o'zimizda ismlarimizni aytmaymiz. Necha hikmat bo'ldi? Meni ismim Kamol emas-ku. Nima bo'lmasa? Jayrona-ku. Jahnoha-ku. Shunaqa aytdi. Nozim emasmi? Buyaki ukalarim. Bu yerda urush kerak, tayp qilib. Wow. Ya, meni o'ldiradi hozir. Hay, menman. O'lik senmisan? Keyboard. O'ldiraman mana uni. Otyapman mana. Buyaki, Bular bot emasmi? buyaki, Bot emas buyaki, ekan buyaki, bular. buyaki, buyaki, buyaki. O'ldirdim. Va mana meni o'ldirib ketadi hozir. Buyaki, uka, kim? Voy, jallod, meni o'lyapti. Botlar. What? Tsunamim. Tsunami. Water, water otaman, water. Jonim to'lgani yo'qmi? Mana iflosgan. Teleport. Nima balo o'yin menga yoqmadi. Yes, o'ldirdim men. Menga yoqdi. Men mashinani uraman lekin. Yo'q, men bular qayerga uchib ketyapti? Kelinglar, sizga qanaqa o'yin o'ynaymiz? Bilmayman. Men mashinani uraman, tupurdim senga. Aka, Ha mayli, kelinglar. Men Barsamman, Realman. Bilmayman. Men nima qilsam bo'ladi hozir? Kim Real bo'lsa like bosinglar, Barsa bo'lsanglar obuna bo'lib qo'yinglar. Men sizlarga qaysiligimni aytmayman. Mani hamma biladi, lekin sizlar bilmaysizlar. Chunki obunachi emassizlar. Nima tashlabdi? To'xtanglar, mani videogacha qani. Bo'ldi. Yana oldi. Chetga ketamanmi desam avtobus ekan ko'p. Avtobusli o'yinmi? Yo'q, avtobusda o'zingiz qurasiz. Ha, botku. Mana avtobusga yaxshi ekan, o'shanga ketaman-da. Man o'shanda ketaman. Mana shu yerda turaman. O'zimniki ketaversin. Mana shu yerga ketyapman. Ko'ryapsizlar. Avtobusim ketsa ketaversin. Voy, voy, kirib oldim, kirib oldim. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Yotaman. O'tiraman. Man bu o'yinda o'ynaganman manimcha. Bilmayman yana. Va ko'rasizlar, mana shu ukaniki ekan. Ana avtobus zo'r ekan, bundan ko'ra ketdim. Man boya avtobusga minaman. Ya, mo'lar nima qilyapti? Namcha bular cheater. O'ynamayapmi? Turamanmi? Bo'ldi, mana shu yerda tursam. Bronikiga kirib olaman. Ko'ryapsizlarmi? Broniki, vau, broniki. Musorni o'shani. Vau, tepalarni qaranglar. Man mayli o'zimnikiga ketaman. Ketyapman ham. Keldi yangi kun. Birga bugun. Siz uchun rahmat hayot sening uchun. Ayaga. Nima bo'lyapti? Men bilmayapman. Bola, bola meni o'ldirib qo'yapti. Uyimga qanday ketsam bo'ladi? Nima qayerdan bilay? Avtobusga minolganman-da mana. Kay. O'zim uyimda yursam bo'lmasmi deya. O'zimni o'ldirib yuborsam bo'ladi. Yes, uyim. Hamma narsaga pulim yetadi. Keptin, bitta bittaga xo'rlab tashlayman. Pulim ko'p. Yana 410 kerak. Ha mayli, qo'shni mashinanikiga o'tib ketaman. Qo'shnilarim borda mani ham. Ko'rasizlar. Qanday zo'rman. Kim Backwines ko'radi? Men ko'raman. Backwines. Nima kerak bo'ldi shularga? Yo'q, to'xtang. Backwines kim ko'radi deb so'rayapman просто. Kim ko'rmaydi deyayotganim yo'q. Bo'pti do'stlar, mana shu o'yinimiz shu joyda tugadi. Nimaga